Kalanı 4. kısmı 11. yıl 2023 yıl. Otelim kaydım toğu. Neçiden kaydı? 5'ten mi? 5 milyon kaydı. Xo'p, barchangiz galangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining 4-chi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 11 iyun 2023. Bizni Musofir yurtidan yurib kelayotgan aka-ukalarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'za ilohni qilamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Yo'qsa like tugmasi bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Xo'p, bizni kuzatuvchi yurtdoshlarimiz 74% biz obuna ko'rishyapti. Ekraningiz manshira chiqib turadigan podpisatsiya yoki obuna tugmasini bittagina ezib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasizlar. Ko'rasizlar, baho berasizlar, harakat qilganmiz, qaytgan mashinalarni telefon nomerlarini qo'ldan kelgancha olishga. O'zlaringiz baho berasizlar, ko'rasizlar, ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga o'z takliflarini beradi. Mana bunaqangi elektromobillar, yuk avtomashinalari, mikroavtobuslarni bemalol siz xarid qilishingiz mumkin. Sizga Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri yetkazib beriladi. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Qur'on kitoblari sotadigan magazinimizdan yozgi chegirmalar ketmoqda. Ko'rishlaringiz mumkin, Qur'on kitoblari, shu barcha turdagi dinimizga oid bo'lgan buyumlar, kartinkalar hammasidan bor. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Musofirdagi aka-ukalarimizdan mana shunaqangi Qur'on kitoblardan yaqinlaringizga sovg'a qilishingiz mumkin. Sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Dastavkalarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Bek Buxoro kanali promokod. Qani videoga marhamat. To'xtamadilar. Aga sotilim qaytdi mi? Nechidan qaytdi? 6 yarim yil nechi? 13-chi yil 6 yarimdan qaytdi Nexia 2. Nechidan qaytdi Cruz? 11 yarimdan. Yil nechi? 8. 8-chi yil 11 yarimdan qaytdi Cruz, Chevrolet Cruz. Matiz nechidan qaytdi? Nechidan qaytdi Matiz? 4 yil nechi? 2014 mi? 10-chi yil 4000dan qaytdi. Aga nechidan qaytdi? 90 kilodan. Ha, mayli. Oynat çürgülepte. Yiğitler. Yiğitler. Bu bize çıkorgandık 2015 yıl egalardan kobalt anayışı. Aga sotalım ne içinden kaydı? 6800'den. Yıl ne içi? 12'nin ahırı. 12'nin Mayla. Hop, anı indi. Matiz'den söyleyeyim. Toko Matiz sotalım kaydı mı? Kaydı. Yürü verin. Ne içinden kaydı? Bir şerimden. Yıl ne içi? 2015. Telefon numarız. 90'lik. Aytin. 945-2046. Mayli, davay. Bana. Sotilim qaytdi aka. Nechidan qaytdi? 1150. Yili nechi? 17. Davay aka, mayli. Mana. Sotilim qaytdi aka. Nechidan? 7.5 dan qaytibdi. Xo'p, sotilim qaytdi mi? Nechidan qaytdi? 5200. Yili nechi? Davay. 11 Lux Cansanier. Davay. Sotilim qaytdi aka. Nechidan qaytdi? 5503 yil nechi? 9. Davay. 5300 dan qaytdi 2009. Sotilim qaytdi aka. Nechidan qaytdi? Yil nechi? 11. Telefon nomeringizni tez ayting. 93-651-0405. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqishlar kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa. Xo'p. Sotilim qaytdim to'g'ri. Sotilim qaytdim to'g'ri. Nechi? Aytish xolamatlar. Aka sotilim ey. Sotildim qaytdi mi? Qaytdi. Nechidan qaytdi yuravering? 6600 dan. Yil nechi? 13. Telefon nomeringiz? 97. Ayting. 182. Ayting. 7200. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar kimga ma'qul beradigan bo'lsa Spark. Sotildim qaytdim to'g'ri? Qaytdi. Nechidan qaytdi? Yuravering. 6400 dan. Yil nechi? 18. 18 mayli aka. 6400 dan qaytdi 2018. Tiko sotildim qaytdi mi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 26 dan. Yil nechi? 2001. 2001 yil 23 million so'mdan qaytdi. Sotildim tikoya qaytdim aka. Nechidan qaytdi? 27. 27 million. Yil nechi? 2001. 2001. Mayli akajon, salomat bo'ling. Mana. To'g'ri sotildim qaytdi mi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 26 dan. 26 dan. Yil nechi? 2003. 2003. Mayli. Assalomu alaykum. Bek Buxoro aka. Ha, sotildim qaytdi aka. 100 ming qimmatlar. Narx qimmatlarmi? Yil nechi? 2004. O'zlaringiz nechi bildingizlar? 3.5. 3.5 telefon nomer. 90. Ayting.
718 94. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqarsak kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa. Xo'p. Aka sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 6000. 6000 yil necha? 15. 15 telefon nomeringiz. 93 960 63 64. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqarsak kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar. Xo'p, Matizdan so'raymiz. Aka sotildim qaytdimi? Nechidan qaytdi yuravering. 6200 yil necha? 17. Telefon nomeri aytsangiz ayting. 3142 Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, Matiz. Aga sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 4 kesa beraman aga. Bozor nechini ko'rdi, yuravering. Ha, bozor 3-4 zam bo'lyapti. Yili necha dedingiz? 12 yil. Telefon nomeringiz? 94 252 88 80. Kansaner ham bormi? Bor. Davay, mayli aka, kansaner ham ishlaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aga sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 10000 qaytdi. 10000 yil necha? 2016 yil. Telefon nomeringiz? 94lik 070 47 99. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar. Xo'p, Matizdan so'raymiz. Sotildimi, qaytdimi, Matiz aka? Nechidan qaytdi, yuravering. Ha? 3200 dan yil necha? Aka sotildimi, qaytdimi? Xo'p. Sotildimi, qaytdim, to'g'ri? Qaytdi. Nechidan qaytdi, assalomu alaykum? 6300 yil necha, yuravering. 2000. Telefon nomeringiz? 9852 4 4. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, mayli. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa. To'g'ri sotildimi, qaytdimi? Tezlashtiring. Qaytdi. 718 00 26. Yil necha? 30 16 17. Aman bilmayman, mana o'tdi. Xo'p, Labodan so'raymiz. To'g'ri sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 8800 yil necha? 20. Mayli, to'g'ri, salomat bo'ling. 20 yil 8800 dan qaytdi Labo. Xo'p, Ravondan so'raymiz. Ish bilan kirgan. Aka sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Yuravering. Nechidan qaytdi? 3400 dan. Yil necha? 8. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 625 62 61. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. Xo'p. Sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 2015. 8200 dan 2015 telefon nomer. 91lik 404 3391. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kansaner ham bor ekan. Aka, yaxshimisiz? Damas nechidan qaytdi, aka? 10300 dan. 10300 dan yili necha? 23. 23 10300 dan dedingizmi? Ha. Davay, telefon nomer. 88 281 888. Davay. Sobit akaga salom ayting. Davay, davay. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Davay, davay, mayli. Aka, kapot ochiq aka. Sotildimi, qaytdimi? Yo'q, sotilmadi. Nechidan qaytdi? 12200 dan qaytdi. Yil necha? 19ga 20. Avtomat. Telefon nomeringiz? 35 dana yurgani. Telefon nomeringiz? 97lik. Ayting. 448. Aha. Endi 400chilashmi? 400dashmi? 488 89 08. Kod nechilik? 97lik. Davay. Aloqa chiqasizlar. Bo'ldi, bo'ldi, tamom aka. Salomat bo'lasizlar. Xo'p, Nexia 3. Nexia 2 dan so'rayman, sotildimi, qaytdim, yuravering aka. Nechidan qaytdi? 6000 dan yil necha? 2009. Davay. Mana. Aka, Opel sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 6,5 yil necha? 2002. 2000-chi yil, ha? Mayli aka. 2000-chi yil mana. 6,5 dan qaytibdi. Aka sotildimi, qaytdimi, Cobalt? Hisob ma'lumot, hisob ma'lumot. Ha, ayting qani hisob ma'lumotni. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi, tez biling? 8400 dan. Yili necha? 2011. Telefon nomeringiz, tezlashtiring. 88lik, 93lik, 473 5002. Davay, gaplashamiz akalar. Oq yo'l. Xo'p. Ana. Akamni bitta mashinalari nechidan qaytdi, aka, yaxshimisiz? Nechaga sotdingizlar? 7700. 7700 yil necha? Avtomat 2015. 2015, barakasini bersin. 7700 ga 2015 avtomat. Davas nechidan qaytdi? 5800 dan. Yil necha? Bu aka. Bu, davay. Xo'p, mana. Aka sotildimi, qaytdimi, yuravering. Sotilmadimi? Sotilmadimi? Yo'q, qaytdi. Davay, bo'lsin. Qaytdi, jentira. Xo'p.
Sotildim qaytdim aka. Nechidan qaytdi? 7200 yil necha? 15. Necha pulga sotmoqchi edingiz? 7.5. 7.5 ha? Ha, nasib bizga bo'libdi. Mana. Aga sotildim qaytdim. Assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapsizmi? Rahmat. Necha pulga qaytdingiz sotildi? Nechiga sotildi? 7.5dan qaytardik. Ha, yili necha? Yili 13 dekabr metanni ko'tiga, qonishma izolyatsiya, mejigar pul. 91'lik 407.0075. Mayl aka, salomat bo'linglar. Oq yo'l davay, radnoy aka. Sotildimi, qaytdim aka? Nechidan qaytdi? Ha? 6800'dan yil necha? 13-yil Nexia 2 6800'dan qaytibdi. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin. Shuning bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Qani hammamiz birgalikda sog' bo'linglar deymiz.